Televideniye orqali haqiqatni aytishganini ko'rib, to'g'risi, o'zim ham xursand bo'ldim. Bugungi kunda ilm bilan din o'zi azal azaldan bitta bo'lgan, ozgina ikki tomonga nima deydi, ajrab ketgan desa bo'ladi. Bugun yana ular hammasi birgalikda birlashib, anaqa dinda bo'lgan narsa bugungi ilm ham tasdiqlab bermoqda. Misol uchun, mana bizani ulamolarimiz iloji boricha namozni o'z vaqtida o'qinglar deydi. Ba'zilar qazo qilib o'qiyman, undoq qilaman, Yo'q, bundoq yo'q, qilaman ha. deydi, lekin agar o'z vaqtida o'qisa, bu juda katta narsaga Foydali, foydali. Organizmga ham foydali. Да. Bomdod namozi, mana qarang, 3dan 5gacha o'pkani Ha, to'g'ri. maksimal paytiga to'g'ri kelyapti. O'shanda o'pka kislorodga to'yinib, karbonat angidridni maksimal holatda chiqarib tashlaydi. Endi anaqa peshin namoziga, peshin vaqtiga borib, odam charchaydi. Bizani chilla paytda yurak bilan miyaga qattiq anaqa kuch kelib qoladi, Bosim keladi. Bosim keladi. Demak, o'sha paytda borib tahorat olib, bittagina namoz o'qib olsa, u joyiga keladi. Yurakni baquvvat qiladi bu Да. peshin namozi. Ayniqsa bizani katta yoshdagilar insult, infarktni oldini olgan bo'ladi. Endi asr namozida bizani orzu havaslarimiz ko'payib ketishi mumkin, hamma narsani qilib, azalda mana bu nima deydi, полководец lar deydi, ular nima, qaysidir yerlarni o'zlashtirmoqchi bo'lib, kimnidir xafa qilmoqchi bo'lgan fikrlar paydo bo'ladi. Ana o'sha narsani asr paytida namoz o'qiganda uni sal jilovlab, nafsini anaqa organizmi pasayadida, qandli diabetni oldini ham olish Oladi. mumkin, oladi asr paytidagi o'qigan namoz. Endi shom namoziga borganda siz kunimdan yurdingiz, Charchaydi buyraklar odam. charchaydi, buyraklar ayniqsa suvni chiqarib aylantirib charchagan paytida siz borib shom namozini o'qib oldingiz, demak, buyraklar yayrab, rahmat deydi, yana siz ishingizni davom ettirishingiz mumkin. Xufton namozi bu ertalabgacha hisoblanadi. U payt bizani samimiy jigarimizga to'g'ri keladi, ertalabgacha qonni filtrlab, dam olib, sizni Yashang. yana oldingi holatingizga keltirib berishi mumkin. Yashang. Shuning uchun kimki mana shu narsaga e'tibor bera olsa, man aytgandek, omadga olib keladi va hamisha formada bo'lib, xohlagan orzu havaslarga yetib borishga kuch quvvati yetadi. Demak, namoz o'qishimiz nafaqat oxiratimizga zaxira, balki salomatligimizga ham koni foyda. Yana bir bora bugun shifokorimizni To'g'ri. fikrlaridan shu narsa, shu fikr o'z tasdig'ini topdi. To'g'ri.